Mana yana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark 50% pulini bersa, keyin gaplashsak bo'ladi. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark 1500 ham bo'lsa gaplashamiz. 1500, 2000 atrofida bo'lsa, 1500 ham gaplashamiz. Qolgan qancha? Mana yana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pasada Spark avtomashinasi. Unda aka shu 45 pul bo'lsa deysiz. 45 pul bo'lsa, ungacha masalan, mana yana Spark so'ralgan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pasada Spark. 50 million. Kamida 50 million pul bo'lsa, keyin sizga telefon qilib, u yerga kelsa bo'ladi. Mana yana Matiz so'ralgan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Assalomu alaykum. Mana yana Matiz so'ralgan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Mana yana Spark so'ralgan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark 3-uchinchi pozitsiya Spark avtomashinasi. Mana motor holatlari metan gaz bilan o'rnatilgan. Mana salonlari yon tomon ko'rinishi. Balonlari o'zini qanday balonlar ekan, diskalari bilan tomon ko'rinishlari. Shumkasi ozroq bor. Salon ko'rinishiga keladigan bo'lsak, apshipkalari. Mana buni ko'tarishlar super. Bo'laklar tashangan. Chixol qo'yish kerak, ha? Chixol qo'yish kerak. Mana audio sistemalari bar yo'q, ha? Bar yo'q. Buni kalta ochib yuborasizmi? Probegini ko'raylik-da. Probegi 99 ming probegida ekan. Kontrol ko'rinishlarini hozir ko'rsatib o'tamiz. Kontrol ko'rinishlari. Mana 65 talik metan gaz balon o'rnatilgan. Tonirovkasi yo'q. Aka, qayerda avtomashinasi ekan bu? Dinonika, Dinoda avtomashinasi. Bu qancha deyapsiz aka? 65 naq qo'yapti. Qancha savdo bo'ldi? 60.5 savdo bo'ldi. Undan yuqorisi bo'lsa gap. Variant barter gaplashamizmi aka? Qancha puli bo'lsa bezovta qilsa bo'lasiz deb. Variantga. Variant yo'q, boshida qancha puli bo'lsa gaplashamiz. 50% pulini bersa, keyin gaplashsak bo'ladi. 75 bo'lsa, demak 37-38 atrofida puli bo'lsa, keyin qolganini necha yilga? 1 yil, 6 oy, 6 oyga kelishamiz oyog'ini. Aha, telefon raqamingizni berib qo'ying aka. Evet. 93 kodi bilan 076 1114 raqamlarga telefon qilasiz. Buni kraskalari qayerda? Kraskalari yo'q-a? Qayerda aka kirib petnos? Narigi tarafda petnosni ko'rsatamiz aka. Mana shu yerda, mana shu yerda ozroq petnasi bor ekan. Kichkinagina, boshqa tomon toza. Mana shu raqamlarga telefon qilasiz. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya, aha, hozir. Mana motor holatlari. Konditsionerlar ishlaydi. Konditsionerlar ishlaydi, mana. Metan gaz balon taqilgan. Mana yon tomon ko'rinishi, saka diskada. Mana balonlari yangi, endi jo'ski balon lekin. Mana hozir. Shumkasi bor ekan hozir aka. Shumkasi hozirroq bor. Mana salon ko'rinishiga keladigan bo'lsak, apshipkalar. Mana bu yoqlar super, ayni ko'targichlar. Ichiga keladigan bo'lsak, mana audio sistemalari. Probega 153 ming probegda ekan. 153 ming. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana hozir buni ko'rsatishdan shunday poliklar tashangan, chixollari bor. Bu tomon ko'rinishi. Mana hozir bu tomon ko'rinishlari. Aha, hozir aka uni zini sirkab tashlaymiz. Ochaman. Orqa ochib yuboring, ha. Hozir orqasini. Orqasi. Mana orqasi 65 talik metan gaz balon o'rnatilgan. 65 talik gaz balon o'rnatilgan. Aka, buni qayerda petnalari, kraskalari? Qayerda? Mana shu eshikka o'zi qirilgan, ha? Demak, boshqa joyda udarlari yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Qayerda avtomashinasi? Termizda avtomashinasi. Nechta narx qo'yapsiz aka bunga? 50 million kami bor. 50 million kami bor, ha? Buni sizga qancha savdo bo'lib qoldi hali bu? 42 ham bo'ldi, 45 ham bo'ldi. 42, 45 atrofida. Undan yuqori bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Keyin variantga, barterga. Variant qancha pul bo'lsa gaplashsak bo'ladi aka? Variant puliga qarab. 1.5 ming ham bo'lsa gaplashamiz. 1.5 ming, 2 ming atrofida bo'lsa. 1.5 ming ham gaplashamiz. Qolgani qancha vaqtga? 2 yil, 1 yil. Xolasi 8 oyga olsin, xolasi 2 yilga olsin. Ha, u yog'ini keyin gaplashamiz. Gaplashamiz. Yo'q, uni gaplashamiz. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka.
90'lik. 90'lik kodu bulan. 806. 806. 61. 61. 00. 00. Her kanalın... Mana yana Spark to'lagan obuna ocharamiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pasada Spark avtomashinasi. Mana motor holatlari, akkumulyatorlar yangi ekan, metan gaz bilan o'rnatilgan, yon tomon ko'rinishlari. Balonlar, balonlar yaxshi balon taqilgan shekilli, yangi turibdi, ish beradi shiqilib. Eshikda shumka yo'q. Salonga keladigan bo'lsak, mana prostoy. Eşik açıkçıları, rüşnoy, polikler yine polik taşıngan, çikol koyulgan, içki salonu, audio sistemaları. Bunu probege kançayken, 121.000 probege deyken. Demek, orkalarını görüyoruz. Orta tamam görünüşleri. Orta tamamını. Bir tane. Bir tane bor. Orkalar. Rokka bugün fitness kayda var ya bunu. Fitness var şey işte. Ne diye? Fitness. Onun fitness var onu sorma. Oldu kırıldı. Kırıldı. Başka ne? Udar bu mu ya ne? Bu kayda yaptı mı şimdi sadece? Ben değil mi? Ben değil o yaptı mı şimdi? Bu niş mi diye? İlik bir diye. Saudas kaç çok var lan? İlik bir ya var. Ondan yukarı bu sabir hemen diye yaptı. Bunun bir variant var diye rakamda. Bunun bir kızı yok. Bunun kaç çok sabir taksa bulağı. 45 pul bo'lsa, ungacha masalan 20-25 pulim bor deydi-ku bu xullar. Bunalarga iloj yo'q ha. Boshqa mashinalarga barter-barter yo'q. Qanday mashina? Lasetti Gentra, Lexus uchlarga ustiga pul berasiz, kelishib olsa bo'ladi. Bu nagacha telefonraqamingizni yana aytib qo'ying. 99 kodi bilan 145 93 35. Mana endi Spark to'lovlarga obuna ochamiz uchun 2019 ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Spark. Motor holatlari. Bu metan ha, yoqilg'isi. Yoqilg'isi metanda. Tomon ko'rinishlari. Balon holatlari o'zini radnoy balonlari. Eshiklar. Shunkasi yo'q. Aka, ochib yuborasizmi? Pultda ekan. Ichki salonlarga kelganimizda obshipkalari. Mana super. Bo'laklar tashlangan. Xollar, salafonni turib ich xol qilib qo'yish kerak. Saloniga keladigan bo'lsak, mana. Probega 28 ming yurgan ekan. Audio sistemalar. Sen olar. Qo'yilgan hammasi, uyda registratorlar, ko'rinishlari. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Aka, bagajni ochib yuborasiz. Evet, o çıkıyor. Metan 65 TL'lik metan. Allah onu atılıyor. Aka bu kreskalar toza yapısı gerek ha aka. Hayır hafta maşı nasıl aka? Nar kaç de yapsız? 75 de yapsız. Kaç savda bu oldu aka? Olmuş oldu da yukarısı bu da yaparsak bu. Variant, barter, gelsek bu. Ha? Qiziq yo'q, kelsa bo'ladi. Qancha puli bo'lsa sizga telefon qilsa bo'ladi. 50 million. Tamida 50 million puli bo'lsa, keyin sizga telefon qilib, yo'g'an kelsa bo'ladi. Ha, ungacha bezda qilmasin, ha. Bularga telefon raqamlarini aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 145 93 35 raqamlari. Mana yana Matiz so'ragan o'quvchilarimiz uchun 2008 ishlab chiqarilgan Matiz prosto, ha. Pol super, pol super kondisioner mashinasi. Yoqilg'isi metan. Propandami? Propanda ekan yoqilg'isi. Mana motor holatlari. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, mana balonlar o'rtacha balon, ha? Yumshoq, yumshoq emas, qattiq emas. Mana eshiklari, shumkasi yo'q. Ichki salonga keladigan bo'lsak, mana shubkalari, poliklari bor, chixollar taqilgan. Salonga keladigan bo'lsak, 120 ming probegda ekan. Mana audio sistemalar. Audio sistemalari. Orqasini ko'rsatadigan bo'lsak. Mana orqalari. Ko'rinishi. Orqadan ko'rinishi. Tabletka balon, ha? Mana tabletka balon o'rnatilgan.
Bunu qayerda kraskalari bor ekan aka? Qayerda? Mana shu kirlar bilan mana eshiklarda faqat pintnolar kraskasi ozroqgina bor. Bosh joyi toza turibdi. Buni qancha deyapsiz aka? 33 deyapsiz, kelishtirib beramiz. Qayerda mashinasi? Dino Sina avtomashinasi. Bu qancha savdo bo'ldi aka? 27 savdo bo'ldi. 27 bo'ldi. 27 dan yuqorisi bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Variant barter. Kam nasib tushunmayman. Ha, ozroq qaraysa kutasiz. Qancha masalan qancha? Masalan 20 dan tepib bo'lsa qolganini. Ha, qolganini qancha? 1 oy, 2 oy. 3 oy. 3 oy, 2 oy kutamiz ha. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 357 357 94 75. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yil ishlab chiqarilgan Matiz prosta ya, 3 Porsche. Polux konsener. Polux konsener. Matiz. Balon holatlari keladigan bo'lsak, mana balon holatlari charm qo, yumshoq balonlar taqilgan, balonlar yangi. Motor holati. Mana motor holati ko'rinishi. Holatlari yaxshi akkumulyator. Yoqilg'isi metana? Yoqilg'isi mantiqsiz ko'ra benzindami? Benzindami? Ha, yoqilg'isi benzinda ekan, benzinda yurgan mashina. Mana ichki salon bo'ladigan bo'lsak. Shumkalar yo'q. Salon mana Spark rollar o'rnatilgan. Probegi 109 000 ekan. Mana audio sistemalar. Ko'rinishlari, eshik apshukalari, super Rolex mana bo'laklar tashlangan. Chiqollar qilingan. Orqasi. Orqa ko'rinishlari qopalar tonirovka qilingan. Ko'rinishi yaxshi. Mana. Orqa ko'rinishlari. Yon tomonni ko'rinishi. Aka, bu nech pul deyapsiz? Aka, nech pul deyapsiz aka? 35 million deyapsiz. Benzinda. Qancha savdo bo'ldi aka? 31 savdo bo'ldi, bermadingiz. Variantga, barterga, faqat naqdga. Qayerda avtomashinasiz? Termizning mashinasi. Telefon raqamlaringizni berib qo'ying aka. 94 kodi bilan 261 56. Buni kraskalar qayerda bor aka? Pitnalari, kraskalar. Qayerlarda aka pitnalari? Ko'rsatib o'taylik. Orqa kirlosida bor, narigi tomondami? Narigi tomon orqa kirlosida ozroq pitnasi bor. O'sha tomonlari yaxshi.